Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Yangi obyektimiz ham ishlarimizni boshladik, xudo xohlasa. Obyektimiz To'rtko'l tumanida, To'rtko'l shahrida, yana aeroportdamiz. To'rtko'l ko'na aeroport. Ana bu yerdan bir shifer ishlagan edik, 6 gradli. Videosini chiqarmadik, suratini chiqarib edik. Endi xudo xohlasa videolarni bo'sh vaqtimizda chiqarib boramiz. Hozir bu joyimizning obunachimiz Sardor amining uyini boshladik. Yana o'zlari internetdan kuzatib, YouTubedan kuzatib boradi ekanlar. Videolarimizni ko'rib, obunachimiz o'zlari aytganini aytib, заказной hamma narsani ishlab boryapmiz, xudo xohlasa. Прогон larimiz yana 16lik razmerda, стропила larimiz 10lik. Bu yoqimizning стропила si 14lik. Sababi bu yerda hech narsa yo'q ko'taradigan, endi bu yerda стропила miz 2,5 metrdan turibdi yana. Bunga kichkina kran bo'ladi, bunga kattasidan qo'yib turibmiz yana. Joyimiz 20 metre, 1980 15 metr. 1980 15 metr. Bugun yana 21 dekabr. Qor yog'ishdan boshladi. Hov. Ha, kun botar, kun chiqar bostirilgan ha. Shunda bo'ldi. Bu yoq taraf o'tish shunda. Aha. Bu taxtalarimizni ag'achga qarab qo'yamiz, pastlab kelamiz. Neyda paxsa to'g'risindan kichikroqidan qo'yaramiz, эконом. Paxsa yo'q yeri bo'lsa 1 metrdan qo'yamiz, pastlab kelar. Ha, xudo xohlasa bugun ikkinchi kun. Bu yoq taraflarimiz yana joy bilan dangatib стойка larni, qoshlarni ishladik. Ha, bu yoqlarimiz yana ochiq edi. Bu yer ham paxsa yurilmagan ekan. Mana bu joyimizda paxsa yurilgan edi, ikki paxsa joyga qo'shib ishlangan edi. Shuning uchun yana bu стойка lar ishlash kerak, yo bu yer ochib ishlash kerak, yo bo'lmasa shuning стойка qosh qo'yish kerak. Стойка qoshlarni qo'ydik, yana past quyildi, ozroq bu yoqlar ozroq, bu yoqini ko'proq qo'ydik, чтобы sim tushirmaslik uchun ham og'irlik bo'ladi. Shuning uchun qo'ydik. Balandligi 2,5 metr. 10 metr yerda 10 metr yerda 2,5 metr balandlik berdikda hozir. Bu yoqi yana 508, bu yoqi 5. 10 metrda balandligi 2,5 metr. Qor ham boshladi.